U20 O'zbekiston hamda Argentina bellashuvi yakuniga yetdi. Vakillarimiz Jahon chempionati mezbonlar darvozasiga gol urish bilan startni boshlashdi. Assalomu alaykum. Futbol Mira kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar, agardagi futboldagi bilimingizga ishonsangiz, komentariyadagi omad ssilkasi orqali ro'yxatdan o'tib, xohlaganingizcha pul ishlashingiz mumkin. Oddiygina ro'yxatdan o'tganingiz uchun ham ushbu WineWin kompaniyasi siz uchun $200 mukofot bonus ham beradi. Ishonmasangiz, omad ssilkasi orqali ro'yxatdan o'tib tekshirib ko'ring. Biz esa ushbu dasturimizni boshladik. Uchrashuvdagi gollar va xavfli vaziyatlar haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, birinchi bo'limning 23-daqiqasida Muhammadjonov Argentina darvozasiga gol urib hisobni ochdi. Oradan ko'p o'tmay Argentina hujumchisi Veles hisobni tenglashtirdi. Uchrashuvning 29-daqiqasida esa Argentina himoyachisi vakillarimiz tomon o'z jarima maydonida qo'pollik ishlatdi. Hakam esa penalti belgiladi, ammo VARni ko'rib penaltini bekor qildi. Uchrashuvning 41-daqiqasida esa Argentina futbolchisi Corboni Argentinaning ikkinchi golini urdi. Ikkinchi bo'limni vakillarimiz yaxshi imkoniyat bilan boshlashdi, ammo Abbosbek Fayzullayev ajoyib imkoniyatdan foydalana olmadi. Uning zarbasini darvozabon qaytardi. Ikkinchi bo'limda esa Argentina himoyaviy taktikada o'yinni boshladi va deyarli to'liq taymni himoyada o'tkazdi. Vakillarimiz esa tinimsiz hujumlar uyushtirdi va bir qancha imkoniyatlar bo'ldi, ammo ko'p vaziyatlardan foydalana olmadik. Afsuski, shunday ajoyib o'yinni o'tkazib, birinchi o'yinni mag'lubiyat bilan boshladik. Mayli, xulosa chiqarishga hali erta. Navbatdagi o'yinlarimizdan umid qilib qolamiz. Keyingi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.